ota-onalar, meni shirinlar shakar bolajonlarim, yaxshi yuribsizlarmi? Bu sizlar bilan onlayn faoliyatimiz orqali ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bolajonlar, bugun sizlar bilan mana bunday applikatsiya ishini qilamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi rangli qog'ozlar, qaychi va yelim. Vaqtimiz chegaralanganligi sababli oldindan qirqib tayyorlab oldim. Applikatsiya ishimizni boshlaymiz bolajonlar. Bolajonlar, bu qaysi hayvon ekan? Barakalla ming topqir bolajonlarim. Bu ko'rsichqon. Ko'rsichqonlarimiz qayerda yashaydi bolajonlar? Barakalla, ko'rsichqonlar yer tagida yashashadi. Yerni yumshatishga yordam beradi. Applikatsiya ishimizni boshlaymiz. Avval ko'rsichqonimizning tana qismini yelimlab olamiz. Endi ko'rsichqonimizning qo'lchalarini ham yopishtirib olamiz. Endi applikatsiyamizni gullar bilan bezaymiz. Gullarimizni ham yelimlab yopishtirib olamiz. Mana applikatsiyamiz ham tayyor bo'ldi. Siz ham uyda ota-onangiz yordamida qilib ko'rishingiz mumkin. Yasagan applikatsiyalaringizni menga ham yuborishni unutmang.